Minecraft, lekin Shaker davlatini quramiz. Qura olamizmi, yo'qmi? Oxirigacha ko'ring. Hoy, neger, salomlash. Bu mayli, obunachilar, bu obunachim bo'ladi. Bu obunachim bilan birga video olamiz bo'ladi. Obunachimning ham kanali kommentariyada bo'ladi. Bemalol kirib obuna qo'yishinglar mumkin. Maniga degan nik qo'yib qo'ygan hozircha, lekin kanalning ismi Umikuda. Da anaqa deb qo'ydik. Bo'ldi, ketdik. Bugungi videoda boshida aytgan bo'lsam kerak, ketdik unda. Boshladingmi? Да deb qo'y. Dam. Ye, unaqa sakrash kerak emas. Mayli, ketdik unda, boshladik. Нормальный joy topib kerak. One hour later. Нормальный joy topilmaydi, hamma joy gul bo'lyapti. Nima kerak bu menga bu gullarni? A few moments later. Haliyam gul chiqib yotdi boru. 2,000 years later. O, mana, нормальный joy topildi. Manigas, manigas, manga TP qil, manga TP qil, tezroq. Вообще joy topib oldim. Manigas, qarang, nimalar topganmiz. Qara, manigas. Suratga olaylik, Telegramga tashlayveramiz. Bo'ldi. Manigas, qara, вообще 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 bo'ldi, все, qara, zo'rmikin? Bo'ldi, shu yerga endi imperiyamizni quramiz. Так, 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 qayerga quramiz, manigas, top. Qara, judayam chiroyli joylar ekan bor. Telegramga tashlab qo'yamiz suratlarni. Так, mana bularni sindirib, tezroq uy qurishni boshlaymiz bo'ldi. Blok topaylik. Skin yarashdimi, qaranglar, bo'ldi, zo'rmi? Mayli, yangi skin bo'ldi endi. Так, mana, hop, bo'ldi, все, давай uy qurishni boshlaymiz. Все, mana, bo'ldi. Oh, tun bo'lib ketdi. Hozir sham olish kerak, sham, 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 sham. Mana, так, keyin boshqasini qo'yaman. Mana, bo'ldi, shamni olamiz, bitta qo'yamiz. Uy, yomon bu, ko'ringlar, bo'ldi, вообще. Telegramdagilar ham ko'rsin buni, tashlab olamiz hozir Telegramga ham. Hop, bir, ana, bo'ldi, Telegramga ham tashlab olamiz. Bo'ldi, все, ketdik. O'shancha Telegramga ham o'tib qo'yinglar, Telegramning ссылка si kommentariyada bo'ladi. Bo'ldi, shamlarni endi hamma joyga qo'yib chiqamiz. Qochib turing, manigas, o'zira i o'zinglarni bosinglar. Minecraft o'ynaman ham, o'zi ham 2 kun bo'ldi deydiyu. Короче, qalaysan, короче, hazilni bir chetga surib, нормальный Minecraftlarni o'ynashni boshlaylik bolalar. Так, endi mana bu yerga nima qilsam bo'ladi? Mana yotoqlar qo'yib chiqsam, ну, нормальный ko'rinsa kerak. И unaqa burilib ketma, 90 gradusga burilib ketdingmi? Hop, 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 ana, bo'ldi. To'rtta juda bo'ladi, ha, qanaqa bo'ladi? U eshik qilishni boshladi manigas. Manigas, man Telegram kanalimni chatga yozgandi, siz bilan birgalikda video olsam bo'ladimi degandi. Bo'pti dedim. O'shaning uchun sizlar ham man bilan birgalikda video olmoqchi bo'lsanglar, man bilan birgalikda videomga qatnashmoqchi bo'lsanglar, Telegram kanaliga o'tib, chatga yozsanglar, man ham mayli deb videoni qatnashasizlar. Yana odamlar ko'p bo'lsa, shunchalar qiziq bo'lardi, o'zimga ham mazza qilib o'ynardim Minecraftni ham. Bo'ldi, buzamiz. Ссылка kommentariyada kanalning, eng chatga qo'shib olib turib, qo'shilib yozsanglar ham bo'ladi. Все, gaplarim tugadi, reklama tugadi, ketdi, bo'ldi, все. И nima bo'ldi? И bo'ldi, telefon загрузка bo'lyapti hozir и qotib qoldiyu. Bo'ldi, ishlab ketdi, нормальный. Namtagini o'yinini o'ynaqlarimiz bo'ldi. Obunachilar, qizlar, layk bosib, kommentga yozib, настроение ni ko'paytirib, shunda video olish nimam ko'payapti. U вообще, qaranglar, ё-моё, вообще ko'rinyapti. Suratga olish kerak, Telegramga tashlash kerak, Telegramga tashlab qo'yamiz. Bo'ldi, videoni ham davom ettiramiz endi. Normal, lekin shader yo'qdi, juda zo'r shader ekan. Qaranglar, hammasini ko'zi yonib turibdi. Nima deyapti bu? Mana, nima deyapti? Mana, nima deyapti? San nima deyapsan? Suratga olish kerak. Bo'ldi, videoga oldim, suratga ham oldim. Bo'ldi, skelet, ishim bitdi, man ketdim. Uy, nima, uylarni до конца qurib yuboraylik. Qaranglar, bu yulduzlarni qaranglar, вообще. Bunaqa shaderni o'ynaganmiz, shunaqa shaderni ko'rganmisizlar, bo'ldi? Sizlar uchun izlab yuribmizda shunaqa shaderli modlarni, bo'ldi. Bo'ldi, короче. Yana oynani kattalashtiramiz, mana bu tomondagi oynani. Hammasini buzib tashlaymiz, bo'lib. Так. Endi bolalar, qizlar, obunachilar, yaqinda 40 taga yetmoqchimiz, o'shaning uchun layk bosib, obuna qo'ysanglar, вообще zo'r bo'ladi. Так, to'xtanglar, mana buni nimaga qurdi bularni? Nimaga qo'ydi? Baribir jiddilar ishlatmaydi buni. Qishloq bilan aniqrog'i biz tashlaymiz. Bo'ldi. Так, bo'ldi, mana bularni endi mana buni qo'yib chiqamiz, bo'ladi. Montajga kesib yubordim, если kesib yubordimmi, kesib yubormadimmi, bilmadim, men kesib olgan bo'lishim kerak. Bo'ldi, всё. Endi bu yerga oyna qurish kerak. Oyna, oyna, oyna. Так. Qandaylar? Mana, нормально ko'rinyapti что-то. Да. Так, bu yerga oyna qurish kerak endi, bo'ladi. Mana oyna. Hop, bo'ldi, всё. Mana bu yerga qo'yib chiqamiz. Yo'q, mana buni deb hazilchib ketaman. Mana, obunachilar, ko'rishlar mumkin, вообще uy вообще nima bo'ldi, нормальный gina bo'ldi. Tomini ham qilib yuborsak ham bo'ladi, lekin tomini qilgancha ham вообще ko'p vaqt ketadi, o'shaning uchun vaqtimiz, bizning vaqtimiz chegaralangan, to'g'rimi? Maniga ayniqsa vaqtimiz judayam kam, o'shaning uchun shunaqa kichkina bo'lsa ham uy qurib qo'yaverdik. Agar sizlar ham u qildim qildim bo'ldi, agar nima qilyapti, nimaga bu uxlab yotibdi? Ey, dangasa, tong bo'ldi-yu, tur, Jamol, tur, Jamol, Jamolligingga borasanda boru baribir. Tur, tur. Maniga turg'izdingmi Jamolni? Hali uxlayaptimi? Voy, вообще maniga qaramaysan, menga turg'izsangchi mana buni. Voy, dangasa ekan bu. Voy, tur, vatan uchun hali ishlashing kerak. Bola chaqa bo'lish kerak. Bolangni boqishing kerak. Sen o'g'il bo'lamsan, qiz bo'lamsan? Короче, mana buni turg'izib, maniga o'zing amalab tashlasan. Va ana, mana deb. Hey, ishlasangchi, Jamol, Jamolligingga borasanda baribir. Sani o'zi, короче, san ishlashing kerak. Bor, ishla, mazza qilib. Tongda nima qilasan uxlab? Bor, ishlasangchi undan ko'ra, bo'ldi, всё. Bu ishlab tashlasam bo'ldi, endi tong tashqariga chiqib, nima deb moblardan himoya qiladigan to'siq qurib chiqamiz. Boshladik unda. Bo'ldi, всё, нормально. Bitta ishimiz bo'ldi. Mushukcha paydo bo'libdi уже, jigitlar bo'lgandan keyin mushukcha ham paydo bo'ladi-da, to'g'rimi mushukcha? To'g'ri deb qo'yibdi. Endi mana bu yerga ferma uzra to'g'rimi? Bo'ldi, bu yerga ferma xo'jaligi qilamiz, bo'ldi. Ekologiya o'lib ketyapti, tezroq ferma xo'jaligi qurmasak bo'lmaydi. Bu yerga nima qilamiz? Endi qilib bo'lgancha normalgina vaqt ketadi dedi-yu, sekundda qilib tashlaymiz. 2,000 years later. Bo'ldi, oxirgilarni ekib chiqyapmiz. Bolalar, nimagadir skinim past bo'lib qoldi. Keyingi videoda to'g'irlab qo'yaman, bolalar. Obunachilar, qizlar, obunachilar, tezroq kanalga obuna bo'lib tashlanglar, videoga layk bo'lib tashlanglar. Kommentariyada o'zinglarni keyingi videoda qanaqa video chiqaraylik, o'shani yozib qoldiringlar. Skinimga ahamiyat bermaysizlar, ishlamay qoldi. Keyingi videoda yaxshiroq qilishga harakat qilaman. Skinimni yana to'g'irlab qo'yaman. Mayli, hozir to'g'irlashga vaqtim ham yo'q deb o'yladim. Qaytib keldim, qalaysizlar? Tong yo'q hali, qanaqa qilib uxlayapti bular? Maniga san aytding uxla deb, ha? Uxlalaring deb maniga san aytding. Mayli. Bu qaranglar, tong bo'lyapti, lekin uxlab yotdi ular. Прикиньте, mayli. Uxlanglar, uxlanglar, dam olinglar, qancha ishladinglar-yu. Hozir nima qilsam bo'ladi? Jetil qo'yaymi yana bitta, nima deganda 5 tasi bilan ko'paytirsa tezroq ko'payadi-da. Maniga nima deysan shunga? Mayli, endi tong bo'lishini kutamiz unda. Tong bo'lyapti, lekin tashqarida, lekin mana bu yerda kim jetillab uxlayapti. Давай, yot, uxla. Uxla. Mana yot, mana bu yerda uxlayman. Yotib bo'lmayapti. Nimaga san turib ketding? Yot, uxla. Mana yot. Bo'ldi. Bu jitlar qachon ko'payishadi? Uy, как раз burni eslasa qulog'i ko'rinadigan shu ekanda. O! Ana, bo'ldi. Bitta xol ko'paydi. 5 ta xolimiz bor endi bizda. Bo'ldi, всё. 5 ta xol bo'lgan bilan sizlarga tabriklayman. Mana, olinglar, suyunchi sizlarga. Olinglar, mana suyunchi. Olinglar. Mana yana suyunchi. Mana bo'ldi, suyunchi yetadi. Sog' bo'linglar. Ну, нормально. Nima bo'ldi? Voy, Manigas, nima qilyapsan, Manigas? To'xta, to'xta, to'xta. Gaplashaveramiz, Manigas, gaplashaveramiz. O'zing bor, bo'ldi, bo'ldi. Hamma joyni buzishni bos qil. To'xta. Faqat ekinga otma. Ekinga otma. Baribir ekin sinmaga aytmoqchi. Bu Minecraft-u, nima deb o'ylading? Ha, bo'ldi, всё. Bo'ldi, xayrlashib tashlaylik nima obunachilar bilan. Manigas, qayerdasan? Oldingi. Sizlar bilan man Sheka bo'ldim va Neger.